Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de Nahl suresinin 18. ayetinde şunday merhamet kıladı ki: "Eûzu billahi mineşşeytanirracim ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha." Yani ey bendelerim, agar men bergan ne'matlarimni sanaydigan bo'lsalaringiz, uning adog'iga yetolmaysizlar deb marhamat qiladi. Boshqa bir oyat kalimada Alloh subhanahu va taolo yana marhamat qiladiki, A'rof surasida 31-oyatida la in shakartum la azidannakum. Ey bandalarim, men bergan ne'matlarga shukr qiladigan bo'lsalaring, men ne'matimni ziyoda qilaveraman deb marhamat qiladi. Alloh subhanahu va taolo ne'matlar ichinda mana shu siz va bizlarga kundalik ehtiyojimizga ishlataydigan tabiiy ne'matlardan biri gaz ne'matini inom aylagan ekan. Alloh subhanahu va taologa biz kecha kunduz bunga shukrona aytishligimiz zarur bo'ladi. Shukr qilishligimizni qanaqangi Alloh subhanahu va taologa biz ma'lum qilishlik, ya'ni bu shukr qilishligimizning belgisi shuki, Alloh bergan ne'matlarni, ya'ni mana shu gaz ne'matini, tabiiy ne'matini Alloh taolo bergan ekan, buni isrofgarchiligini oldini olishlik bu shukr qilishligimizning belgisi hisoblanadi. Alloh taolo bergan ne'matlarni tejab, kelgusi avlodiga ham yetkazishlikni qalbimizda, o'zimizni farzand nevaralarimizga yetkazishlikni maqsad qilib ishlatishimiz kerak. Payg'ambarimiz Muhammad Rasulullah sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladiki, tejamkor inson hech qachon faqirlik ko'rmaydi deb marhamat qiladi. Ya'ni biz mana shu bir kub gaz ne'matini agar tejaydigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo siz va bizlarga gazga muhtojlikdan Allohning o'zi asraydi, xudomiz. Qish mavsumini betalofat, bezarar o'tishligini Alloh subhanahu va taolodan kechay kunda so'raymiz. Alloh subhanahu va taolo har birlaringizdan iltimos qilamizki, Alloh bergan ne'matlarini kechay kunduz qadriga yetishligimizni o'zimizga, ya'ni tumor aylashligimiz darkor bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.